Analizingizni javobini ko'rdingiz-a o'zingiz? Ha, ko'rdim. Nimaligini tushundingiz? Hech narsani tushunmadim. Tabriklayman, homiladorsiz. Rahmat, opa, kattakon rahmat sizga. Sog' bo'ling, ilohim bag'ringizga bosib oling, eson omon. Qarang, siz bizga kelganingizda nima tashxis bilan kelgandingiz? Xo'jayiningizda urug' foizlarida muammolar bo'lganida. Ha, shunday. Tabriklaymiz Zulfiya, ilohim bag'ringizga bosib oling, eson-omon qutulib oling. Xudo xolisa bolachalaringizni olib kelganingizda biza ham ko'rish nasib qilsin bizga ham. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, Hammasiga rahmat aytib qo'ying. salomat bo'ling. Albatta. Albatta. Ushbu patsientimiz bizaga 10 yillik ikkilamchi bepushtlik bilan murojaat etganlar. Biza bularni eko amaliyotiga olganimizda har ikki tomonlarda juda ham chiroyli follikullar o'sib yetishilgan va ko'plab blast hosil bo'lgan va o'sha blastotsistalarni o'tkazib ekib berganimizda birinchi urinishi o'zidayoq ijobiy natija olishga muvaffaq bo'ldik. Ularda ikkilamchi bepushtlik, erkaklik omili oligastena teratozoospermiya tashxisi bilan demak ekoeksiya amaliyotiga olingan. Patsientlarimizni tabriklaymiz. Agardiki sizda ham muvaffaqiyatsiz eko amaliyotlari bo'lgan bo'lsa, unda bizning klinikaga murojaat etishingiz mumkin va biz albatta sizga yordam berishga harakat qilamiz.